assalomu alaykum yaxshimisizlar kanalimga xush kelibsizlar sizlar bilan yana magazinlarni aylanishda davom etamiz faqatgina bu videoyimni boshida sizlarga ozroq o'zimni hayajonlarimni aytib o'tmoqchiman Juda ham hayajonli kunlar o'tkazdim men, chunki ko'rganlaringdek meni kuzatuvchilarim soni sekindan kun ko'payib boryapti bunga sabab bo'lgan diyora opa va nargiza opaga juda ham katta minnatdorchiligimni bildiraman chunki mani bu kanalni ha borligi haqida hali hech kim bilmas edi va sizlarga bu kanal haqida xabar bergan ko'proq insonlarni bilishiga sababchi bo'lgan nargiza opa va diyora opaga katta rahmat aytaman ular sizlarga mani tanilishimga yordam berishdi va ularni kanalidan mani kanalimga kelgan barchalaringga xush kelibsizlar deyman mani qo'llab quvvatlayotganlaring uchun katta <míner> rahmat aytaman mani birinchi kundan shu kungacha ko'rib qo'llab quvvatlab kelayotganlar va yangi qo'shilganlar hamma hammalaringga katta rahmat aytaman sizlar meni shu orzuyimni amalga oshishiga yordam berayotganlaring uchun qo'llab quvvatlayotganlaring uchun sizlarga katta rahmat sizlar menga chiroyli kommentariyalar yozdilaring hammasi bir biridan chiroyli <míng> edi <mí> shunaqa o'qib xursand bo'ldim hayajonlandim kimlar uchun kichkinagina narsadir lekin man uchun juda ham katta narsa bu hamma har bitta qo'shilgan insonga qancha quvondim man voy shuncha odam bo'ldi deb yozilgan hamma kommentariyalarni o'qib rosa xursand bo'ldim sizlarga ham videolarim yoqqanidan juda ham xursandman hali man unaqangi professional darajadagi youtuber emasman chunki man hali havaskorman hech qanaqa ma'lumotim yo'q bilmasdan turib boshladim bu ishni işte, va judayam ko'p narsani bilmasligimni bildim asta sekinlik bilan o'rganaman xudo xohlasa hozircha vaqtim yetganicha bilganimcha ozroq videolar tayyorlab boryapman ko'rganlaringdek shu videolarimga ham sizlar chiroyli kommentariyalar qoldirdilaring katta rahmat bu youtube haqida man bilmagan juda ko'p narsalar bor ekan hali o'rganishim kerak bo'lgan lekin manda unaqangi bemalol vaqt yo'q faqatgina ozroq sizlarga nima deydi ayol kishini ham sal o'ziga yoqqan ishlarni qilishga o'ziga vaqt ajratishga ehtiyoji bor shu sababli man bu kanalni ochdim chunki man faqat farzandlarim uy ishlari bilan band bo'lgan onalardanman ishlamaganligim uchun sal chalg'ish yangilik bo'lsin hayotimda deb man shu youtube kanalini ochdim boshida lekin xudoga shukur sekin sekin kundan kunga ko'proq narsa o'rganib boryapman faqatgina sizlardan katta nima deydi iltimosim kanalimiz bundan üçün, haqıda, ham kengayishi uchun ko'proq odamlar bilishi uchun mani kanalim haqida tanishlarga yaqinlaringizga ham ma'lumot berib ko'rishlarini tavsiya qilsalaring juda yam xursand bo'laman endi esa magazinlarni aylanib sizlarga narsalarni tanishtirishda davom etdik mana sizlarga eng sevimli bo'limimdaman yana ko'rsatishda davom etyapman ozroq narxlarni ham yaqinroqdan ko'rsatdim endi kuhnya narsalari har doimgidek bizni eng sevimli joyimiz bu oshxona anjomlari sotiladigan joylar ayollar faqat shu oshxona va kiyimlar bo'limlarida mazza qilsa kerak deb o'ylayman endi bu buei narsalarni saqlab qo'yish uchun idishlar ham shishaligi ham plastiklari bor edi bu yog'larni zaytun yog'ini quyib qo'ysangiz bo'ladi ichiga ekan chiroyli qilib rasmda ham ko'rsatib qo'ygan ekan har xil perapravalarni sop qo'ysangiz mazasi yoqqa chiqib turar ekan sizlar uchun ham fikrlar bo'lsin deb ko'rsatdim narxlarni ham ozroq ko'rsatdim taqqoslashlaring uchun endi bilmadim qatlarda qanaqa narxlar bular haqida ham o'z fikrlaringni yozsalaring xursand bo'laman shu sabzavot solib qo'yadigan saqlaydigan qutini oldim chunki anchadan beri olishni plan qilayotgandim topolmayotgandim va man o'zimga eng yoqqan asalni boshqa asallarni ham oldim faqatgina bu asalga non botirib yeyish judayam yoqdi manga shuning uchun shu asaldan yana qaytib oldim bu cho'yan choynak ekan hech ham man choy ichmaganman bunaqa choynakda lekin nimasi buni farqli desam maqtashdi juda shirin bo'ladi choyi deb lekin hech qachon cho'yan choynakda unaqada ichmaganman choyni mana endi sizlarga yana skovorodkalar lekin skovorodkalar bu unaqada shu yopishtirmaydigan nan stik. idishlar haqida sizlarga alohida video tayyorlashni niyat qilganman chunki bularni haqida alohida video tayyorlashga arziydigan mavzu bor shuning uchun xudo xohlasa u haqida ham video qilaman bu endi shu rasmlarni solishga uylarni bezashga narsalar sotiladigan bo'lim chiroyli gullar har doimgidek bir biriga o'xshaydi magazinlar bularni boshqa magazinlarda ham shunaqa bo'limlar bor edi bu marshals degan magazin u home goods bilan marshalls TJ max bular uchalasi deyarli bir xil magazin ham ular bitta menimcha bitta kompaniyani magazini bu it ge, bu ataylab bitta oldim bu amerikaneslar itlar va hayvonlar juda ham yaxshi ko'radi itlar va mushuklarini narsalari ba'zi odamlar bolasiga qilmaydigan yaxshilikni bular it va mushuklariga qiladi ko'rganlaringdek bu mushu itlarini mushuklarni yotadigan joylari ataylab sizlarga bularni ko'rsatdim qanchalik hayvonlarni yaxshi ko'rib qarashlarini ko'ringlar deb bu bo'lim it va mushuklar bo'limi edi bu endi boshqa magazinga kirdim yana idish tovoqlar sotiladigan bo'lim faqat narigi magazinda yo'q narsalarni buyerda bir ko'rsatib o'tdim bu ham chiroyli ekan faqat bular mana skidkaga tushgan bo'lim ekan ranglarga qarab skidkalarni bunaqa foizi o'zgarib borarekan mana shu ko'rsatganlarim yigirma foiz skidkaga tushganlari di chiroyli ekan hammasi manga yoqdi ayniqsa mana ramazon kelyapti dasturxonlarimizni chiroyli qilib uydagilarimizga iftorlarni tayyorlaydigan vaqt kelyapti ozgina qoldi hammasi bir biridan chiroyliedi rosa yaxshi ko'rdim ko'rdimman sizlarga ham ozroq ko'rsatib o'tdim endi bu magazindan chiqib yana boshqa magazinga kiraman bu yerdan ozroq ozginagina video oldim keyin endi narigi magazinga kirdim mana boshqa magazindamiz endi bu target degan magazin targetda de hamma kiyim kechak oziq ovqat hamma narsa topsangiz bo'ladigan magazin bu magazinni ham juda ham yaxshi ko'raman man bu yerdan kiyimlardan ko'ra men bolalarimga kichkina o'g'limga dayper ya'ni pampers olaman bu yerda nima sizlarga ko'rsataman qanaqa qilib yani nima deydi foydali arzon narxga olish mumkinligini hozir sizlarga tanishtirib ko'rsatib o'taman ozroq kiyimlarni ko'rib olsak ozroq kiyimlar bo'limini aylandim sizlarga kiyimlar haqida ham sal video bo'lsin deb chiroyli yozgi kiyimlar chiqishni yani, boshlagan уже yoz keldi hisob issiq edi bugun havolar juda yam chiroyli edi issiq yozgi kiyimda yurilgan edi bemalol tashqarida shuning uchun magazinda ham faqat yozgi kiyimlar qishki kiyimlar ham sotilib ham bo'ldi уjе bahorgilar ham skidkaga tushibdi уje yozgilar qo'yilib bo'libdi manham kanikul bolalarga break ya'ni bahorgi kanikul bo'lganligi uchun ko'chaga ham chiqaolmadim sizlarga ham video ham tayyorlayolmadim uyda bo'ldik tayyorlab qo'ygan bitta videoyimni qo'ydim xolos ko'p vaqtimiz uyda o'tdi bir hafta bolalar kanikulda bo'ldi shuning uchun faqat sizlarning kommentariyalaringizni o'qib hayajon bilan o'tkazdim kunlarni va bolalar bilan bo, vaqt o'tdi sizlarga aytgan pamperslar bo'limidamiz mə bu hafta 100 dollarlik pampers Wipes and Training Pants shu uchalasini olsangiz 20 dollar gift kard berardi bu har hafta o'zgaradi yakshanbadan yakshanbagacha bir haftalik bo'ladi bu kuponlar sizga shu 100 dollarli olsagiz 20 dollar gift card bersa siz shu targetda ishlatishingiz mumkin maksimum 100 dollarga 30 dollar gift card, ba'zan 75 dollarga 15 dollar bo'ladi 100 dollarga 30 dollar gift cardligi u nima deydi bazida bo'lib qoladi kuzatib tursangiz undan ham foydalansangiz bo'ladi Men bularni kuzatib boraman va eng arzonga tushadigan joy shu target bo'ladi bu pamperslarda chunki boshqa magazinlarni ham man kuzatib ko'rganman farzandlarim boshqalarida ham olgan paytlarimda shu şey, magazin eng arzonga tushganligi uchun shu magazinni olaman sizlarga hoziroq детский narsalar bo'limini ham ko'rsatdim chunki onalarimizga juda judayam qiziq bo'lim deb o'ylayman bolalari bor har bitta ayol uchun bu yosh bolalar детский narsalar sotiladigan bo'lim juda qiziq o'zim ham judayam qiziqib har safar aylanaman kanalimda ham manga o'xshaganlar bor deb o'ylayman shuning uchun sizlarga ko'rsatib o'tdim bu yerda onalarimiz uchun onalarni sutini ko'paytiradigan ichimliklar har xil narsalar bor edi lekin man bunaqa narsalardi ishlatmaganman shunchaki ko'rsatib o'tdim bu yerda bolalarni nima deydi sun'iy ovqatlari deyiladimi xullas ona sutini o'rnini bosadigan ovqatlar edi bular keyin u yoqda bolalarni ovqatlanadigan paytga o'tgan paytdagi ovqatlarini ko'rsataman ya'ni olti oylikdan katta bo'lgan paytda berishlari uchun tayyor mevalar sabzavotlardan tayyorlangan bolalar ovqatlari tayyorgina olib shundoq olib beraverasizlar kim uyda qilmasa ishlaydigan yoki nima deydi bolasiga tayyor olib beraman desa shunaqa variantlar judayam ko'p bu endi bolalarimizga o'yin kulgi uchun kerakli bo'lgan narsalar desam haddanoglar o'ynaydiganlar belanchaklari bor edi sizlarga chiroyli qilib video tayyorlashga harakat qildim videoyimni ko'rib zerikib qolmayapsizlar degan umiddaman chunki man mazza qilib aylandim magazinni sizlar ham shu videoni ko'rib ozroq dam olib kayfiyatlaring ko'tarilsa juda yam xursand bo'laman bu shirindan shakar qizaloqlarimiz va o'g'il bolalarimizni kiyimchalari bir hamma narsani kichkinalari judayam chiroyli deb o'ylayman shirin bo'lib turadi ko'zlaringizga nima deydi uzoqdan ham yoqimli ko'rinadi bu endi bolalar yotoqlari shu yotoq uchun kerakli bo'lgan narsalar sotiladigan bo'lim chiroyli qilib qo'yib qo'yishgan edi sizlarga ko'rsatib o'tdim kiyimlar bu endi bolani ovqatlantirish uchun stoli bu yerda endi onalar bir aylanib mazza qilib chiqadi sizlar ham aylangandek bo'ldilar endi deb o'ylayman chunki qo'limdan kelganicha xuddi sizlar ham shu yerda yurgandek aylaninglar deb video oldim bu magazinda endi sizlarga ko'rsataman bir antiqa bu amerikada man har safar kulaman olgan paytimizda qumni ham sotib olamiz deb bu огород uchun qumlar gullar ekishingiz uchun sabzavotlar ekishingiz uchun qum qumni ham sotib olasiz va bu faqatgina bir yilga ishlaydi keyingi yili ekkan narsangiz yaxshi chiqmaydi yangi sotib olishingiz kerak shunaqa qilib bular shundan ham pul qiladi deb kulaman man Şu yendi garot bugün etikiler, yongar, suda, işte, oyuz, bu yerda shu endi bahor mavsumi kelganligi uchun mana оgarod uchun kerakli bo'lgan etiklar yomg'ir suvdaec oyog'iz ho'l bo'lmaydi deb bu endi hasharotlar ham ko'payadi kunlar isigan sari shuning uchun qumursqalar arilar bizga man uchun kerakli eng kerakligi shu arilar uchun kerak bo'lgan dorini olib keldim chunki mani bolalarim aridan juda qo'rqadi balkonga chiqishmaydi agar ari bo'lsa shuning uchun balkonimizga bemalol chiqaylik deb har yili bahorda shunaqa arilarga qarshi dori olaman va chiqishdan oldin sepib qo'yib keyin chiqamiz arilar kelmaydi shuni o'zidan endi arilarni ketkazadigan hid chiqarsa kerak sepib qo'yamiz mana bahor mavsumi kunlar isishi bilan уже qishdan chiqishimiz bilan bular mana gril tashqarida go'shtlarni hamma narsani pishirish uchun grillar sizlarga katta kichik baland past ko'rsatib o'tdim judayam yaxshi ko'rishadi tashqarida pikniklarni qilishdi shuning uchun har xil narsalar chiqadi u yoqda tashqarida o'tirish uchun stullar bor edi mana sizlarga urug'lar narxini ko'ringlar biz yigirma besh sentdan oldik lekin man xuddi shundan ham olib ekkanman hech ham chiqmagan pul 20 dollarlik urug' olgandim mana 249 qirq to'qqizdan ekan buyerda lekin o'sha yili icham urug'larimdan chiqmagan o'shaning uchun man yigirma besh sentlikni olib ko'rdim bilmadim endi chiqadimi ular qizim uchun chi bu eng yaxshi ko'rgan chitus shuni oldim endi bu chipslar bo'limini ham yana sizlarga ko'rsatib o'tdim bu endi jвачkalarimiz jvachkalarni shu tarvuzligini yaxshi ko'rishadi bolalar uchun olgani keldimda sizlarga ham ko'rsatib o'tdim bu yerda hozir sizlarga qulpunoyni quritilganini ko'rsataman shundan sinashga oldim boshqa Başka... nima deydi bitta opani kuzatib boraman instagramda o'sha maqtagandi rosa yeb ko'rish uchun olib ko'rdim qanaqa ekan deb quritilgan qulpunoq hech yeb ko'rmagandim bu endi мороjеныйlar uchun kerakli uyda мороженый yesangiz kerakli narsalar sizlarga aytib o'tganim shu mana zaytun yog'idan tayyorlangan mayonezlar juda judayam shirin bo'ladi oliviyalarimizda ham mazza qilib yeyishingiz mumkin qolganlari juda og'ir bo'ladi o'zbekistonda ham man shunaqa olivie degan mayonez bo'lar edi olivega faqat o'shani olar edim bu endi mana cho'yan idishlar skovorodka har xil narsalari bor edi eng sog'liq uchun foydali bo'lgan idish shu cho'yan idishlar hisoblanadi bu yerda mana gilamlarimiz uydagi shu oyog'imiz tagi solinadigan gilam nima yana boshqa shu oyoq tagida karpetlarni yuvish uchun moshinalarida sizlarga ko'rsatdim bem o'zi ham suv sepadi ham tortasiz ikkita idishi bo'ladi juda yaxshi ko'raman man uyda domda bo'lsangiz ham bemalol ishlatasiz bu endi plisoslar sizlarga amerikadagi plisoslarni ko'rsatib o'tdim va mani orzuyimdagi pilisosimni ham ko'rsataman hozir sizlarga xudo xohlasa nasib qilsa inshaalloh nasib qilsa shu plisosni olish niyatim bor bu mana dyson v 11 bor Yangi oxirgi chiqqani balki man olganimgacha yangi chiqmasa agar shu dyson v 11 ni olish meni orzuyim hozircha kelajakdagi pl planim deyiladimi shu bu endi robot e, plesos bu uyingizda shu nima telefoningizga o'rnatib o'rnatbib o'rnatasiz shundoq o'zi tozalab chiqadi qo'yib yuborsangiz magazinda aylanib bo'ldik mana uje kassaga keldim va kassa oldida shu shokoladlarni oldim oxirgi bo'lib endi uyga keldik mana sizlarga olgan narsalarimni ko'rsataman faqat gazni ustiga klyonka soldimki kelib narsalarni tozalamadimda shundoq klyonkani ustiga qo'yib sizlarga ko'rsatdim bu endi qizim uchun rasm daftar oldim chizishni juda yaxshi ko'radi shisha idish paket oldim dayper ishlatilgan dayper solka bu ar ariga dori bular endi vayblar ikki xil bayb oldim bu ikkalasini bu kattalar uchun bir nimalar to'kib netia artishlari uchun oldim uni bunisi endi ishlatilgan solish solishga idishi bor o'shanga ishlataman u idish paketda bu tapochka koja tapochka ekan yaxshi ko'rib ayam uchun olib qo'ydim ayamga narsa jo'natganimda berib yuboraman кожа ekan deb chiroyli ayollarga nima yoshi katta ayollar bo'p ekan deb oldim yaxshi ko'rib bu bolalarni lanch baksiga narsa solib berishga idishlar oldim mana endi yog' nima deyi baliqlar kartoshkalar xullas yog'da narsa qovurasangiz hamma yoqqa sachraydi shuni yog'i sachramasin deb olmoqchi bo'lib anchadan beri yurardim nasib bo'lgunga ekan chunki qolganlari temir edi manga shunaqa silikon bo'lsin deb qidirdim va silikonligini topib oldim bo'ldi endi sizlar ko'rdilaring sabzavotlarni solib qo'yishga olib ko'rdim qani foydasi bo'larmikan aytganimdek quritilgan qulpunoy oldim endi yana mana bu qizimga chitoslar oldim ikkita oldim bundan ko'p narsa olmadim jicha aylanib har doim kam chiqaveradi uyda kami tugamaydi har safar chiqib kelasiz yana bir nima kam turadi bu safar shu kamlarimizni olib keldim mayda chuyda shunaqa ko'rganlaringdek shu mayda chuydalarimizni oldim bugungi videoyimizi ham oxiriga yetdik umid qilamanki bu videoyim ham sizlarga yoqdi videoyim yoqqan bo'lsa Video like basub, -ma, -lirin -lirin man videoyimga layk bosib kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsalaring obuna bo'lib komentariyalarni qoldirishlaringni so'rayman keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar salomat bo'linglar allohga omonat bo'linglar